Prokuratura va moliya tizimi eski kadrlardan tozalanmoqda. Staji kattalar esa bundan norozi. Abdulla Iskandar lavhasi. O'zbekiston prezidenti prokuratura tizimi va moliya vazirligi xodimlarini tanqid qilgani ortidan ayni idoralarning turli bo'g'inlarida ilgaridan ishlab kelgan xodimlarni chekkalash siyosati kuzatildi. O'zbekiston moliya vazirligining yaqinda ishdan bo'shatilgan xodimi va O'zbekiston bosh prokuraturasi huzuridagi majburiy ijro byurosining katta stajli xodimi Ozodlik bilan 19 yanvar kungi suhbatda o'zlariga nisbatan olaqarash bo'layotganligini aytib berishdi. O'tgan iyul oyida prezident farmoniga ko'ra bosh prokuratura huzurida tashkil qilingan majburiy ijro byurosiga prokuraturaning sud ijrosi departamentidan ishga kelgan mulozimning aytishicha MIB rahbari qildan qiyiq axtarib ilgarigi prokuratura tizimida ishlab kelgan tajribali kadrlarni ishdan bo'shatish siyosatini olib bormoqda. Men sud ijro departamentida uzoq muddat ishlab tajriba orttirganman, ishimni yaxshi bilaman, ammo rahbariyat menga qarab sen davlatimiz rahbari aytgan kalamushsan, o'g'risan, muttahamsan, arizangni yozib ishdan ket demoqda. MIB rahbari esa biz eski kadrlarga o'g'ri va muttahamlarga qaragandek munosabat qilyapti. Kollegiya majlislar va yig'ilishlarda bizni turg'azib qo'yib, sizlar Rashidjon Qodirov davrida odamlarni qaqshatgan o'g'rilar sizlar deb aytishdi. Chidab bo'lmaydigan darajada bizni izza qilishmoqda, dedi prokuratura tizimidagi katta stajga ega MIB xodimi. Ozodlik bu shikoyat yuzasidan O'zbekiston bosh prokuraturasiga murojaat qildi. Ozodlik muxbiri bilan gaplashgan kadrlar bo'limi xodimi yomon xulqi va tamagirligi aniqlangan eski kadrlarda voz kechish bo'yicha ishlar olib borilayotganligini bildirdi. Lekin bu degani hammani bo'shatamiz degani emas. Haqiqatan ham noloyiq shaxslarga intizomiy choralar ko'ryapmiz. Ozodlikka shikoyat qilgan MIB xodimi rostdan ham tajribali mutaxassis bo'lsa, uning masalasini ijobiy hal qilib beramiz, dedi O'zbekiston bosh prokuraturasi kadrlar bo'limi xodimi. O'zbekiston prokuraturasi tizimidagi xodimlarning 80% o'g'ri degan edi O'zbekistonning joriy prezidenti Shavkat Mirziyoyev o'tgan yilgi videoselektor majlisida. Prezident nutqida aytilishicha, so'nggi 2 yil ichida prokuraturaning 7 xodimi jinoiy javobgarlikka, 643 xodimi esa intizomiy jazoga tortilgan va 441 xodim ishdan haydalgan. Ayni paytda kasal va kalamushlar ini deya tamg'alangan Moliya vazirligidan eski kadrlar siqib chiqarilmoqda. Prezident Shavkat Mirziyoyevning 22 dekabrdagi Oliy Majlisga murojaatnomasidagi tanqiddan keyin Moliya vazirligi tizimida ishdan olishlar boshlandi. Ayni vazirlikning ishdan bo'shagan xodimining 19 yanvar kuni ozodlikka aytishicha, sobiq Moliya vaziriga yaqin deb bilingan barcha ishdan bo'shatilgan. Ular orasida moliya tizimini yaxshi bilgan, malaka va tajribaga ega bo'lgan mutaxassislar bor. Afsus, juda ko'pchilik ishdan ketdi, deydi suhbatdor. Suhbatdorga ko'ra, o'tgan bir oy ichida vazirlikdan yuzlab malakali mutaxassislar bo'shatilgan. Bizni moliya tizimining nomiga dog' tushirayotgan kalamushlar deb aytishganda juda og'ir botib ketdi. Mayli, moliya vazirligida yuqori lavozimda ishlaydigan 23 kishini ishdan olishganligini tushunaman. O'zbek ekonomikasini brilliant qila olishmagani to'g'ri, lekin 165 nafar oddiy hisobchilarni nega bo'shatishganini tushunmadim, deydi moliya vazirligining ishdan bo'shatilgan mulozimi. Uning aytishicha, shu kunlarda ham Moliya vazirligida eskidan ishlayotgan ba'zi xodimlarga nisbatan yakkalash siyosati amalga oshirilmoqda.